ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. يا ذا الاسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسالك وانت الاسمى نأمل بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Sallallahu alayhi va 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 ala alihi sahobatihi man ihtada ila ma tasliman amma ba'd alloh subhanahu va taolodan madad so'rab biz Alloh olloh subhanava taoloni asmo sifatlarini sharhlashlikda davom etamiz biz o'tgan darslarimizda aytgan edikki kishi alloh taologa qalbidagi ma'rifatchalik ibodat qiladi qanchalik ollohni tanisa shunchalik ibodat qiladi allohni tanimagan kishi allohga ibodat qilolmaydi qanchalik ko'p tanisa shunchalik ollohdan ko'p qo'rqadi qanchalik ko'p tanisa ollohni shunchalik ko'p yaxshi ko'radi bu narsa kishini baxti ya'ni alloh subhanava taoloni beradigan bir eng katta ne'matiki odam robbisini tanishligi va olloh subhana va taoloni eng tanishlikni eng birinchi eshigi eng to'g'ri eshigi bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga o'rgatgan yo'l ollohni ism sifatlari orqali ollohni tanishlik biz o'tgan darsimizda ollohni <coughs> latif sifati haqida gapirgan edik latif ismi va bundan olloh taologa lutf egasi degan ya'ni alloh taolo latif zot e, latif sifati bor alloh taoloni buni aytgan edikki latifni ikkita ma'nosi bor asosan ikkita ma'nosi bor birinchisi nozik narsalarni bilish biluvchi degani ya'ni alloh subhanava taolo eng nozik bo'lgan narsalarga ham ilmi yetib boradi degani shuning uchun ham latif xobir bilan ko'pincha birga keladi alloh taolo latiful latifulxbr deb xobir sifati bilan birga keladi dedik ikkinchi latifni ma'nosi bandalar bilmagan holatda ham alloh taolo yaxshilik qilaveradi degani mana bu latifni ikkinchi ma'nosi ya'ni allohni yaxshiligi ertayu kech odamlarga kelib turadi kelib turadi lekin insonlar buni sezmaydi latif sifatlik zot shundayki bilmasdan ham u yaxshilik qilinadigan odam buni sezmasa ham yaxshilik qilaveradi mana bu latif degani bugungi biz o'rganadigan olloh subhan taoloi sifatlaridan biri hakim sifati alloh taoloni hakim ismi va bundan alloh taolo hikmat egasi degan sifati chiqadi hakim bu arab tilida <coughs>, har xil ma'nolarni ifoda qiladi uh, birinchisi bu o'zi asli hakim hikmatdan olingan ya'ni hikmat sohibi degani hakim degani hikmat sohibi degani hikmat degani nima degani o'zi hikmatni birinchi ma'nosi bir, bir narsani o'ziga mos joyga qo'yish degani demak hakim degani hakim degani bu hikmat sohibi degani hikmatsoi hikmat degani olingan ya'ni hikmat deganini birinchi ma'nosi narsani o'ziga loyiq joyga qo'yish degani har bir narsani loyiq joyiga qo'ysa o'sha hikmat bo'ladi ikkinchi ma'nosi hikmatdan hukm ma'nosi chiqadi ya'ni hukm qilish ma'nosi chiqadi o'zi aslida bu ma'noni arab e, lug'atlarida e, hakim hakim va hakam alloh taoloni bu ismlari shu uchala ismni ham bir xil ma'noda deb aytishgan ya'ni hukm qilishlik uni haqqi bo'lgan zot degani hikmatdan ya'ni hukm ma'nosi ham chiqadi ya'ni o'zi asli hukmni lug'aviy ma'nosi man qilish degani bir narsadan qaytarish degani o'sha uchun ham masalan otni jilovini og'ziga soladigan temirini hakama deb aytadi hakamatul lijam otni jilovini o'sha temirini hakama deydi chunki u otni qaytarib turadi ot, ot oldinga yuraman degan paytda qaytarib turganligi uchun o'shani hakama deb ismlangan demak hukm ham hukm qilingan kishini nimadandir qaytaradi masalan falon ishni qilgin desa demak nimadandir qaytarib nimagadir buyurgan bo'ladi falon ishni qilmagin desa o'sha nimadandir qaytargan bo'ladi mana bu o'zi hukmni ma'nosi uchinchisida javhariy aytgan ekan buni ya'ni hikmatni ma'nosi ilm ma'nosini ifoda qiladi degan ya'ni hikmat bu ilmdan iborat bo'lgan narsa demak bu lug'aviy ma'nosi uchta ma'nosi ham mana shu uchala ma'nosi shar'iy ma'noga olib qaralsa agar alloh subhana va taoloni hakim ismida mana shu uchala ma'no ham to'liq ko'rinadi shuning uchun ham alloh va taoloni hakim ismi qachon bir qur'onda kelsa albatta ilm bilan qo'shilib keladi hakima alloh taolo hikmatli va biluvchi zot degani yoki alimun xobir azizun hakim deb turib bir sifatlarga qo'shilib keladi alloh taoloni hakim ismi qur'onda to'qson bir o'rinda kelgan ekan hakim hadisda bir necha o'rinlarda kelgan alloh taoloni hakim ekanligi bir qancha o'rinlarda kelgan ya'ni bu qur'onda ham demak sunnatda ham juda ko'p kelgan nega bu juda ko'p kelgan chunki bu narsa ollohni hakim ekanligi agar odamni qalbida mustahkam o'rnashsa bundan juda katta foydalar bor alloh taoloni hakim deb agar odam tan olsa inshaalloh buni foydalarini biz darsimiz davomida uz aytamiz o'z o'zidan ma'lum bo'ladiki bu narsa ollohni hakim deyishlikdan juda katta foydalar bor va ollohni hakim deb tan olmaslikda hakim deb tan olmaslikda yoki bilmaslikda o'shanda ilmi noqis bo'lishligida ko'p muammolar kelib chiqadi buni hozirgi bizda kunimizdagi odamlarni muammosi mana shunda ko'pincha ollohni tanimaganligi uchun nega ollohni hukmini qabul qilmaydi chunki ollohni hukmini hakimni hukmi deb qabul qilmaydi odamlar go'yoki odamlarni tili bilan aytmasa ham qiladigan ishlaridan o'zi chiqadiki olloh taolo hukm qilgan paytda odamlarga jabr qilgan alloh taolo bu narsadan pok bo'lgan zot lekin nima ni uchun odamlar ollohni hukmini qabul qilmaydi yo hozirga to'g'ri kelmaydi deydi yoki ba'zi narsalarda bo'lmaydi deydi agar gaplashib qaralinsa o'sha odam niyati xolis odamlarga bir yaxshilik qilaman degan da'vosi bor bo'lgan odam bo'ladi demak bu odamda bir jaholat borki bu shariat olloh taolo tushirgan shariat hakim zot tarafidan kelganligini milladun hakimin khabir. alloh taolo aytadiki bu kitob olloh taolo tarafidan ya'ni hakimun hobir zot tarafidan keldi bu qur'on shayx <coughs> sadiy rahimaulloh aytgan ekanlarki alloh taoloni hikmati ikki xil bo'ladi degan yani. birinchisi olloh taoloni yaratishdagi hikmati bu narsani biz alloh taoloni kavniy sunnatlari deb ko'p gapirdik darslarimizda Ta alloh taoloni yaratishdagi hikmatini agar bu bilan tanishib chiqilinsa qur'onda ham bir qancha o'rinlarda bunga ishora qilingan agar shunday voqelikka chiqib qaralinsa alloh taoloni hikmatini haloiqni yaratgandagi o'rinda ko'ramiz hattoki alloh taolo xalqni yaratib osmonlarni yaratib turib odamlarni xuddiki bellashuvga chaqirganday qilib turib kelinglar mani meni yaratgan narsam ko'ringlar birorta kamchiligi topolasizlarmi olasizlarmi aytinglar dedi qara osmonga qara al futur osmonda biror bir kamchilik ko'rasanmi mana u joyi mana bunday bo'lsa edi deb hech kim aytolmaydi shunchalik darajada katta bir hikmat bilan alloh taolo yaratdiki buni inson aqli bovor qilmaydi buni ko'p narsalarga inson aqli yetib borgan narsalarda insonni aqli lol qolyapti hozir hattoki qanchalik hozir masalan mana bu fan va texnikalar rivojlanib koinot sirlaridan ko'p narsalar ochilib ochilyapti hozir oldin ochilmagan narsalar masalan dengiz tagiga tushirindi osmonga chiqilindi yerlarni kovlab tog'larni tagiga kiryapti odamlar ko'ryaptida nimani ko'rsa ham kofir bo'lsa ham o'sha kofir odamlar ham bu narsaga shahodat berib aytyaptiki bu nihoyat darajada hakim zot tarafidan qilingan ish bu deb tan olyapti ya'ni mana buni xuddi shayx sa'da aytganlaridek alloh Allah taoloni hikmatini biz ollohni amrida ollohni ishlarida ko'ramiz koinotda yaratgan xalqida ko'ramiz har bir narsadagi moslik hattoki o'rmondagi hayotga qarasangiz ham o'rmondagi hayotdagi moslikdan juda katta hikmat uni orqasida yotganligini ko'rasiz hayvonlar bir birini yeyishligi ovqib yeyishligi yeganda ham haligi bir qarashda odamni rahmi keladi masalan suvga tushib suv ichayotgan hayvonlarni timsoh kelib turib ularni ovlagan paytida odam qaragan paytda o'shani yemasaedi degan agar odamga qo'yib bersa shuni yema deysiz hozir agar senga hukm qil shu yerda desa yo'q teginma unga yema deysiz lekin suvni tagida u timsoqni ahvoli nima bo'layotganligini bilmaysiz siz agar u timsoqni ahvolini ham bilsangiz yo'q shuni yemasa bo'lmas ekan yani, iloji yo'q deysiz yeganda ham qaysi hayvonni yeyish kerak ekanligini agar uni orqasidan tushib qaralinsa ayni o'sha hayvonni yeganligidagi hikmatni odam ko'radi insonlarni hayoti ham xuddi shundan iborat bo'ladi yashashligi turishligi hamma ishimiz hattoki odamlardagi zulm qilingan holatda unga bo'ladigan javoblar hatto iymon ahlidan bo'ladigan holatlarda ham ularga olloh taoloni qiladigan ishlariga qaralinsa nihoyat darajada katta hikmat buni insonlarni boshqarayotganligini inson shohidi bo'ladi ikkinchi hikmat bu haqda o'zi asli alloh taoloni yaratishlikdagi hikmati haqida gapirilsa gap tugamaydi lekin masalan koinot olamini ko'ring bu narsa shu ko'zoynak bilan qaralinsa agar bunda gap tugamaydi biz faqat buni bir ishora qilib o'tib ketamiz ikkinchi hikmati bu shariatdagi hikmat alloh subhana va taoloni hukmi ikki xil kavniy hukmi bor va shar'iy hukmi bor kavniy hukmi degani hozir aytganimiz koinotda olloh taoloni buyuradigan hukmlari bunda hech kim hech narsa allohni hukmidan chiqib ketmaydi har bir bo'ladigan ishlar olloh subhana va taoloni buyrug'i bilan olloh taoloni o'sha hikmati bilan bajariladi birorta suv yomg'ir tomchisi ollohni izn bermagan joyga tushmaydi shamol esishligi deysizmi xuddiki ba'zan odam qarasangiz daraxtlarni barglari shamollarda qimillagan paytida behudaga qimirlatgandak ko'rinadi odamga lekin biror bir zarra birorta daraxtni bargi tushmaydi illo alloh taoloni ilmi bilan ollohni buyrug'i bilan tushadi o'sha biror bir, bir daraxtni bargi tushmaydi illo olloh subhanava taolo o'shani biladi daraxtni bargi tushishligi bu koinotda kislorodni miqdorini haligi muvozanatiga dalolat qiladi biz bilamizki hozir bizni yashab turgan muhitimizda kislorod yigirma bir foizni tashkil qiladi mana shundan kamayib ketsa ham hayotni tartibi buziladi ko'payib ketsa ham hayot tartibi buziladi daraxt bor joylarda ham kislorod yigirma bir foiz daraxt yo'q bo'lgan cho'l joylarda ham kislorod yigirma bir foiz olloh subhanaa taolo shuni moslik bilan sh kerakli joyga odamlar yashayotgan joyga olib keladi odamlar kislorod olib karbonat angidrid chiqaradi daraxtlarni da buni aksi qilib qo'ydiki karbonat angidrid olib kislorod chiqaradi mana shu moslik xuddiki bir masalan shisha idishga ustidan suv solib tursangizda va tagidan bir teshik ochib qo'yilnsa shu bitta belgi qo'yilsa o'sha idishga shu joyda haligi balans deymiz muvozanat shuni ushlab turishga mana shu moslik yigirma bir foiz ushlanib turilishi kerak mana bu ushlab turishlikni iste'molchilari hayvonlar biz odamlar nima qiladi tirik jonzotlar nafas oladi va uni chiqaradigan kislorod chiqaradiganlar o'simliklar bir biriga olloh taolo moslab qo'ydi va shuni yigirma bir foizga moslab qo'ydi alloh taolo olloh qodir edi insonni nafas olmaydigan qilib qo'ysa ham bo'lardi masalan nafas olmay ham yashasa olloh qodir edi shunaqa qilib yaratishlikka nega bizni nafas olib chiqaradigan qilib qo'ydi olloh o'zi biladigan bir hikmat uchun biror lahza ham biz ollohni ne'matidan behojat bo'laolmasligimizni bitta misoli mana shu nafas olishligimiz olamiz chiqaraveramiz uxlasak ham to'xtamaydi bu charchasak ham to'xtamaydi hech qachon to'xtamaydi doim nafas olib chiqarib turasiz o'sha nafas olgan paytimizda qanchadir havo bizga kirib qanchadir narsa bizdan chiqib ketadi bu narsadagi bu moslik daraxtni bargi tushmaydi deganiga aytmoqchi edimki daraxtni bargi qachon kislorod chiqaradi o'zidan ho'l namlik bo'lib tursa kislorod chiqaradi agar qurisa o'sha kislorod chiqarishligi tugaydi shu har bitta bargni qancha joyi qurib borsa shunchalik kislorod kamayib boraveradi to ki toki qurib qolguncha qurib qolgandan keyin kislorod chiqarishligi to'xtaydi u barg tushib ketadi mana shu har bitta bargni vazifasi bor va shu hozir koinotdagi yigirma bir foizga uni hissasi bor ulushi u bar ketishi bilan boshqasi chiqib turishi kerak uni o'rniga xuddi boya aytganimizdek shisha şiş idishdagi suv o'sha chiqadigan iste'mol qilinadigan havo bilan ishlab chiqariladigan havoni muvozanati bir xil turishligi kerak buni hakimu qobir boshqarmasa hech kim buni qilolmaydi o'sha uchun ham alloh subhanau va taolo mana shu narsani aynan odamlarga eslatib biror bir darni daraxtni bargi tushmaydi illo alloh taolo uni biladi degan va yerni zulmotlaridagi don zarrachalarni qanchalik darajada tuproqni ta tagidan nimalarni olib u ko'karyapti u qanchalik darajada tuproqdan o'ziga kerakli narsalarni o'sha elementlarni olib o'simlikni chiqaryapti bunda olloh taolo o'zi alimun hakim bo'lgan zot bu narsani boshqarmasa hech kim buni hisob kitobini ololmaydi bu oddiy bir misol ikkinchisi alloh taoloni hikmatini biz shariatida ko'ramiz allohni marhamati bilan bizga shariat yubordi payg'ambar yubordi va payg'ambar orqali bizga odamlar yashashligi uchun shariat bu shariatni biz e, fiqh kitoblarida o'qib o'rganamiz kitobi tahoratdan boshlaymiz suvlarni turlarini o'rganamiz türleri. mana su, bu suvlarni turlari bunday suv bo'lsa toza suv bo'ladi mana su, su bu suv najas suv bo'ladi tahorat qilishlik namoz o'qishlik ro'za tutishlik zakot berish haj qilish ibodatlar undan keyin muomalatlarga o'tamiz ketabu taloq taloq qilishlik nikoh qilishlik qul ozod qilishlik qasam ichishlik boblari jinoyatlar undan keyin ketabu siyarga o'tganda davlatlar o'rtasidagi holatlarni o'rgatadi alloh taolo bizga madaniy ijtimoiy masalalar hamma hem, hammasi mana shu shariatda bayon qilingan hatto ovqat yeyish odobi ham qaysi bir o'rinda agar shu shariatdan zarracha bo'lsa ham chiqilinsa zarar o'sha tarafdan kelaveradi endi odamlarni jaholatini bilaveringki odamlar yaxshilikni xohlagan odamlar yomonlikka o'zlariga o'zlari sababchi bo'lyapti men odamlarga yaxshilikni xohlayman degan odamlar eng yomon narsani odamlarga olib kelib beryapti yaxshilikni xohlagan holatida agar gapi to'g'ri bo'lsa yaxshilikni xohlayapman degan gapi to'g'ri bo'lsa agar nimaga shariatga amal qilmaganligi uchun hattoki muboh bo'lgan narsalar masalan ovqat yeyishlik muboh narsa odamni o'zini manfaati uchun olloh taolo ye deb hech qanday buyurmasa ham odam yeyish uchun yashaydi o'zi odamlar hatto shunda ham olloh taolo shariatida belgilab qo'ydiki ovqat yeyishlik odoblarini suv ichishlik odoblarini mana shunga agar xilof qilsa zararni ko'raveradi odam shu narsada haddidan oshsa zarar shu tarafdan keladi aksar insonlarni kasalligi o'zi yeb ichishdan bo'ladi xuddiki aksar gunohlar kalom bilan til bilan bo'lgani kabi yeb ichishlikdan bo'ladi xuddi bu oddiy misol bu undan tashqari masalan nikoh taloq masalalarini shariat bayon qildi meros masalalarini shariat bayon qildi agarda kimda kim, kim mana shu meros masalasida shariatga amal qilmadimi albatta zulm qilgan bo'ladi o'sha şey, muvozanati buzilaveradi mana bu narsada har bitta hukmni olib agar ko'rsak alloh taoloni hakimun xobir zot tarafidan bu nozil qilingan shariatida juda katta bir hikmatni biz ko'ramiz allohni hakim ekanligiga qoyil qolmay iloji bo'lmaydi agar odamda insof bo'lsa mana shu shariatni mana shu kitobni olloh taolo nozil qilganligini aytib turib milladun hakimin xobir bu kitob hakimun hobir tarafidan ya'ni hamma narsadan xabardor bo'lgan hamma narsani biladigan hakimni ma'nosi nima bo'ldi hamma narsani biladigan hamma narsani joy joyiga qo'yadigan keraklik narsani keraklik paytida kerakli joyiga qo'yadigan zot tarafidan nozil bo'ldi o'sha uchun biz uni ba'zi bir shariatdagi narsalariga aqlimiz yetmasligi mumkin lekin aqlimiz yetmasa ham biz bilgan narsa shuki buni orqasida katta bir hikmat bor biz uni tushunsak ham tushunmasak ham balkim sahobalarda masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan paytlarida agarda bittalaringni idishiga it kelib turib idishdan yalasa idishdagi narsani tili bilan yalab ichsa o'sha idishni yetti marta yuvib sakkizinchisida tuproq bilan yuvinglar degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam rivoyatlar <laughs> har xil kelgan ya'ni, yani har qalay yetti marta yuvib bir marta tuproq bilan yuvish kerak sahobalar shunga amal qilib ketavergan bundagi hikmat nega bu masalan boshqa bir bo'rilar yo tulkilar yesa unday bo'lmaydi yoki nega mushuk bo'lsa unday emas aynan it yalagan paytda shunday bo'ladi hatto cho'chqaga ham kelmagan bu narsa masalan alloh taolo cho'chqani rejis iflos narsa deb ismlagan qur'onda aytgan cho'chqani akram buni olloh taolo nima degan to'ng'izni rejis degan iflos narsa degan lekin o'shanda ham u o'sha to'ng'iz tekkan narsani yetti marta yuvib tuproq bilan yuvishlikni aytmagan lekin itda bo'lsa shu narsani aytgan sahobalar bu narsaga nars hech ikkilanmasdan rasulullohni buyruqlarini qildilar hozirgi kunda endi mana bu mikroskoplar chiqqandan keyin tekshirib qaralinganda it yalagan paytda itni og'zidan so'laklar chiqar ekan bu nihoyat darajada odamga zarar bo'lgan narsalar buni tuproqdan boshqa narsa ketkizmas ekan hatto spirt ham buni olmas ekan hatto spirt bilan yuvganda ham masalan hozir meditsinadagi eng tozalovchi narsalarga kiradi spirt shu ham olmaydi tuproq bu narsani ketkazgan buni hikmatini olloh subhanaa taoloni o'zi biladi mana bu bitta misol bu yoki masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki o'g'il bola agar ovqat yemagan bo'lsa o'g'il bolani bovlini ustiga suv quyib yuboriladi agar bavul qilib qo'ysa qiz bola nı, bavul qilsa u yuvilishi kerak sahobalar uni nega deb so'ramagan chunki ular aniq ishonganki bu hakim obirni shariati bu degan endi hozirgi odamlarni ahvoliga qarasangiz nima desangiz ham nima uchun deb savol beradi unga javob berish kerak uni hikmatini aytish kerak mo'min kishi ollohni shariatini hikmatini bilgandan keyin unga iymon keltiradimi yoki birinchi bizni robbimiz hakim zot u zotni aytgani hikmatdan xoli bo'lmaydi deb iymon keltirib keyin uni buyrug'ini oladimi mo'min kishi albatta alloh taoloni hakimun obir deb iymon keltirib keyin ollohni shariatini qabul qiladi ollohni shariatini qabul qilganda ba'zi narsalarni hikmatiga insonni aqli yetib boradi va shariat uni hikmatini bayon qilgan ham ko'p narsalarni va ba'zi bir boshqa narsalarni hikmatini shariat bayon qilmagan <laughs> nima uchunligini haligacha bizni aqlimiz yetmaydi masalan namoz nima uchun bomdod ikki rakat peshin to'rt rakat hech kim bilmaydi buni nega aynan ramazon oyida ro'za tutiladi boshqa oyda emas masalan farz ro'zasi nega aynan qurbonlik zulhijjani masalan o'ninchi kunida qurbonlik qilinadi nima sababdan buni nima uchun alloh taolo aynan shu kunni tanlab oldi nima uchun aynan juma kunini alloh taolo tanladi buni hech kim so'rashga ham haqqi yo'q va buni bilishlikka intilgan odam buni oxiriga yetib borolmaydi alloh taolo o'zini qilgan ishida so'ralinmaydi mana shunga biz iymon keltirishimiz kerak la amma yafal hum kerakal olloh taolo o'zi qilgan ishida javobgar bo'lmaydi so'ramaydi hech kim haqqi ham yo'q odamlarni so'rashlikka va lekin odamlar so'ralinadi nima uchun qilding deb işte. qo'yishni hattoki insonni o'ziga agar hikmatsizlikda ayblasangiz inson o'zi ojiz bo'lib turib ham g'azablanadi masalan bekordan bekorga falonchi bekordan bekorga yuribdi desa o'sha odamni achchig'i keladimi g'azablanadi meni bekordan bekorga yuribdi deb aytyapsan men bekordan bekorga yurganim yo'q nimadir ishni bajarib yuribman men deb o'zicha o'zi odam har qanday odam ham o'zini bir e, nimadir vazifani qilayotgan qilib ko'rsatadi alloh subhanava taolo koinotlarni yaratganda birorta bir zarracha narsani botil bilan yaratmadibiz osmonlar va yerni va ular o'rtasidagi narsalarni behudaga yaratganimiz yo'q bu behudaga yaratdi bu deb o'ylashlik kofirlarni gumoni bu kofirlar o'ylaydi buni ammo mo'min kishilar bo'layotgan bo'lsa modomiki iymonni da'vo qiladigan bo'lsa bu narsalarni orqasida albatta bir hikmat bor shu adolat alloh taolo xabarida sodiq va hukmida de adolatlik deb biz iymon keltirganmiz qanaqangi hukm bo'lmasin ollohni hukmi eng adolat yo'l shu zalika va ahsanu tavila mana shu narsa ya'ni ollohni hukmi eng yaxshi yo'l va eng tavil oqibati jihatidan eng yaxshi narsa shu odamlarga qo'yib bersangiz alloh taoloni shariatiga ochiqdan ochiq oçuk teskari chiqishlikka o'tadi hozir davosi yaxshilik bo'lsin odamlarga o'g'rini qo'lini kesish kerak desa o'zing o'ylab ko'r o'g'rini qo'lini kesadigan bo'lsa bu butun mamlakat hamma joy majruhlarni davlatiga aylanib ketadi deydi birorta o'g'rini qo'lini kesdimi hali majruhlar davlatiga aylanib ketdi nima hamma o'g'rimi odamlar o'zi bitta o'g'rini qo'lini kesilsa hech kim o'g'irlik qilmaydi keyin hatto kofir bo'lib turib odamlar o'g'irlik qilmayaptiku mana mana germaniyalarda yo boshqa davlatlarda eshitasiz endi bilmayman ularni qanchalik o'g'ir o'g'rmasligini lekin ochiqdan ochiq masalan musulmon davlatlaridagichalik masjidga oyoq kiyimiznib qo'ysangiz o'g'irlab ketib qolmaydi har qalay ya'ni bu o'g'irliqlarni oldini olayotgan narsa bitta bir ollohni shariati zinokorlarga bo'layotgan jazo ollohni shariati mana shu narsaga agar shariatga amal qilinsa biror bir narsada muammo bo'lmaydi bir tomondan shariatga amal qilmagandan ikkinchi tomondan muammolar kelib chiqib ketaveradi hozirgi bizni eng katta muammolardan biri birima voqelikda uylangan odamlarni muammosini ko'rasiz ya'ni uylangan deganda yani ikkinchi xotinga uylangan uchinchi xotinga uylangan muammo hammasida muammo bor bir durust quruq yashab yurgan odamni kamdan kam ko'rasiz sababi nima desangiz sababi xotinim yomon deydi unisi betayin odam ekan bilmay yeb qo'yibman deydi ikki tomon de gaplashsangiz ham bir birini yomonlaydi aslida o'sha narsaga amal qilmaslikda a'sha muhit ollohni shariatiga mos bo'lmaganligidan atrofda shaytonlar bor kelib turib kelib turib ikki tomonga ham dars beradigan erkak bilan xotinni o'rtasini ajratish uchun gap toshib gap qilayotgan chaqimchilar bor rasululloh aytganlaridek uzib tashlash nimaligini bilasizlarmi deganlar uzib tashlash ya'ni uzish nima edi deganda sahobalar bu chaqimchilik degan odamlar o'rtasida mish mish tarqatish degan ota bilan farzandni o'rtasini ajratadi er bilan xotinni o'rtasini birodarlar yori birodarlarni o'rtasini ajratadigan chaqimchilik mana shu narsa shariatdan bitta narsaga amal qilinmagandan keyin ikkinchi tomondan bu tomonga qarab turib portlab chiqib ketaveradi shariat o'zini komil saodatini komil shariatga amal qilgan paytda ko'rsatadi bu narsa sahobalarni hayotida shu narsa bor edi birorta yetimxona degan narsa bo'lmagan unda yetim qolishligi bilan bir kishini chek tashlab o'shani bo'lib olgan odamlar chek tashlab bo'lib olgan yetimni men yetimni qarayman chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar men va yetimni kafolat qiluvchi kishi jannatda mana shunday bo'lamiz deganlar ya'ni kahatayni mana shu ikkita barmoq bir biriga ajralmaydigan qanchalik yaqin bo'lsa jannatda yetimni kafil kafillikka olgan odam mana shu men bilan shunday bo'ladi degan bunga iymon keltirgan odam albatta yetimni kafolatga olishlikka qiziqadi solih amalga qiziqadi va mana shuni orqasidan jamiyat o'z uz o'zidan masalan jamiyatda qarasangiz ham olloh taoloni hikmati bilan erkaklardan ayollar soni ko'p o'z uz o'zidan taqozo qiladiki bu narsa bittadan ko'p xotin olishlik kerak ki. balkim o'sha narsa shar'iy vojib ham bo'lib qoladigan holatga chiqib qoladi mana shunday holat bo'lgandan keyin iloj yo'q o'shanga amal qilinmagandan keyin bir bu tomondan buzuqchilik tarqalib ketaveradi buzuqchilik hozir shariatda ko'p xotinlik deb turib shariatni tana qilgan odamlar shariat sohibiga tana qilgan bo'ladi xuddiki bu hakim bo'lgan ollohga noto'g'ri qilgansan sen yoki erkak bilan xotin bir biri bilan teng bo'lmaydi hech qachon ayol kishi erkakka boshliq bo'lishligi mumkin emas masjidni imomi bo'lishligi mumkin emas degan paytda yo'q unaqa emas nima uchun bunday bo'lar ekan erkak bilan xotinni huquqi teng bo'lishi kerak degan odam bu olloh taologa nima deb gapirayotgan bo'ladi mana shu odamga ollohni la'nati bo'lsin deb shariatda bir necha o'rinlarda la'nat aytilngan zino qilgan odamga aytilinmagan la'nat shariatga zid gapirgan odamga aytilingan la'nat ollohni shariatini yomon ko'rishlik qalbidan ular olloh nozil qilgan narsani yomon ko'rishdi shu sababdan olloh taolo ularni amallarini habata qilib yo'q qilib degan yo'q qilib yubordi bu zino qilsa agar akramakumulloh masalan o'g'irlik qilsa odamlarni molini yesa amali kuyib ketadi deyilmagan ollohni shariatini yomon ko'rishlikda uni amali kuyib ketadi deyilgan nega chunki ollohni shariatiga ta'na qilishlik bu ollohni o'ziga ollohni hikmatiga ta'na qilish bo'ladi go'yoki olloh bilmagan buni go'yoki olloh taolo adashgan mana shu joyda unaqa bo'lish kerak emas mana bunday bo'lishi bunda kerak u sendan so'rab qiladimi alloh taolo shariatni hatto odamlarga qo'yib bersangiz risolatni ham odamlar taqsimlamoqchi bo'ladi risolatni ham kimga beray deb odamlardan so'rasa falonchiga ber yo falonchiga ber deb turib o'shani ham odamlardan so'ralinsa nima deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni olloh o'zi tanlab u kishiga vahiy jo'natdi ular aytishdikibu qur'on mana shu ikkita qishloqdan ya'ni bittasi makka bittasi toif makka bilan toifdagi ikkita katta katta ulug' odam bor bittasi valid ibn mug'iro u toifadagisi mu'ira urvat ibn masud saqfi urvat ibn mas'ud o'shalardan bittasiga tushsa bo'lmaydimi dedi alloh taolo ularga radda berib aytdiki ahum yaqsimuna robbik ular robbingni rahmatini ular taqsim qiladimi nahnu baynahum maishatahum fil hayati dunya biz dunyo hayotida odamlarni tirikchiligini biz taqsimlab qo'ydik deyapti alloh taolo demak olloh o'zini risolatini qayerga qo'yishlikni yaxshi biladi alamu yajalu risalata yoki risalati olloh taolo o'zini risolatlarini o'zini payg'ambarligini risolatini qayerga qo'yishlikni yaxshi biladi olloh hakim bo'lgan zot o'zi hikmatni birinchi ma'nosi bir narsani loyiq joyga qo'yish dedik bu narsani agar shariatdagi hukmlarni bitta bitta olib qaraydigan bo'lsak har bir masalada alloh taoloni katta bir hikmatini ko'ramiz shariatga amal qilinmadimi o'sha odamlarga shariatni yomon ko'rgan yoki shariatga ta'na qilgan odamlarga allohni la'nati bo'lishligi qur'onda bir qancha joylarda aytiligan hadisda aytilingan bu narsa nega bunga qattiq bunchalik dashnom kelganligini sababi u allohga ta'na qilayotganligi uchun kitobni ba'zisiga iymon keltirib ba'zisiga iymon keltirmaydigan odamlar aytadiki buni mana shunisiga iymon keltiramiz mana bunisiga iymon keltirmaymiz degan odamlar va payg'ambar bilan ollohni o'rtasini ajratadigan odamlar ana o'sha odamlar ular haqiqiy kofirlar degan olloh taolo ular o'rtada yo'l tutmoqchi bo'ladi hammasiga iymon keltirib keltirorih kerak emas deydi hamma shariatni hammasini bajarishlik kerak emas hozir to'g'ri kelmaydi shariat mana bunga amal qiladigan bo'lsak bu tomoni yaxshi bo'lmay qoladi hozir erkak bilan ayolni teng qiladigan bo'lsak ayollarni huquqi yerga urilib qoladi agarda ikkita xotinga uylanayotgan bo'lsa erkak kishi birinchi xotinga xiyonat bo'ladi a sen bilgan o'sha xiyonatni bu shariatni tushirgan robbul alamin xiyonatligini bilmagan ekanmi xiyonatga alloh taolo yo'l ochib bergan ekanmi bu nima degan gap bu birinchi xotiniga xiyonat bo'ladi bu degan odam nima deyayotganligini o'ylab ko'rsin avval xotiniga xiyonat qildi deganligi demak robbil alamin xiyonatga shariat qilib yo'l ochib berib qo'ygan degani mana bu narsani muammo qayerdan kelib chiqyapti bu hakimun hobirga iymon keltirmaslikdan kelib chiqyapti alloh taolo hakimun hobir bo'lgan zot <laughs> demak e, sadiy rohimaulloh aytganlari kabi alloh taoloni hikmatini biz ikkita narsada ko'ramiz ollohni qilgan ishlarida ko'ramiz koinotdagi qilgan ishlarida va ikkinchisi allohni shariatida ko'ramiz mana bu shariat bizni qo'limizdagi qur'on rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlari alloh taolodan so'raymizki hammamizga tavfiq bersin alloh taolo o'zini shariatiga to'liq amal qilishlikka biriga iymon keltirib biriga kofir bo'ladigan kimsalardan bo'lmaylik alloh taolo o'zi agar tavfiq bersa o'zi ilm bersa o'zi hidoyat bersa bu narsa allohga qiyin emas albatta lekin bizdan o'sha narsaga rag'bat o'sha narsaga istak xohish qabul qilishlik topilishlik kerak shariatni hikmatini tushunmaydigan qiziqmaydigan odam ilm o'rganmaydi bir xil yuraveradi boshidan oxirigacha nega qiziqmaydi odam hikmat o'rganishlikka ya'ni hikmat bu mo'minni yo'qotgan narsasi al hikmatu dollatul mo'min mo'minni yo'qotgan narsasi qayerda ko'rsa o'shani olishlikka mo'min haqli hatto shaytondan ko'rsa ham biz agar to'g'rilikni shaytondan bo'lsa ham qabul qilamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar abu hurayraga shayton kelib turib men senga bir narsani o'rgataman agar sen hikmatga qiziqadigan bo'lsang men senga bir narsani o'rgataman uch kun shaytonni ushlab oldi u kishi sadaqadan o'g'irlaydigan paytda uchinchi kuni qattiq mahkam ushladilarki endi seni rasulullohni oldiga olib boraman deganda shayton aytdiki men senga bir narsani o'rgataman qo'yib yuborsang degan abu hurayra ilmga qiziqqanligidan o'rgat degan shunda aytdiki agarda har kuni kechqurun bo'lganda oyatil kursini o'qigin senga ertalabgacha shayton yaqinlasholmaydi degan shunda bu ilmnio' o'rgatgandan keyin uni qo'yib yuborgan shunda rasulullohga borib aytganda rasululloh aytdilarki sen kechagi asringni nima qilding ushlagan asringni dedilar hali aytmasdan turib ey rasululloh u shunaqa shunaqa bo'ldi keyin menga ilm o'rgataman bir hikmatli gapni aytaman dedi qiziqib nima edi desam shu gapni aytgandan keyin qo'yib yubordim deganda rasululloh aytdilarki sodaqaka kazub o'zi yolg'onchiyu lekin to'g'ri gapiribdi de dedilar ya'ni vahvakazub bu sanadini kazzobligi san'at kazzob lekin matn sahih degani senga yolg'on gapirgan lekin ma'nosi to'g'ri gapni gapirgan bu sen o'zi bilasanmi uch kundan beri kim bilan gaplashyapsan dedilar yo'q deganda de, u shayton edi degan shayton bilan hatto o'sha shaytondan kelgan haq gapni rasululloh sallallohu alayhi vasallam tasdiqlagan demak hikmat mo'min kishini yo'qotgan narsasi biz albatta hikmat is, istab injil o'qimaymiz hikmat istab tavrot o'qimaymiz bizni qo'limizda sunnatlar hozir to'lib toshib turibdi to'lib toshib to'kilib ketyapti hech kim hech şey narsa olmaydi qiziq joyi hozir ilm shunchalik darajada ko'tarilib ketdiki ko'tarilib tarqalib ketganligidan ilm beqadr bo'lib qoldi birorta odam dinini o'rganishlikka qiziqqanligini ko'rmaysiz mana sahobalarda jobir roziyallohu anhu bitta hadisni biladigan kishi misrda ekan deb eshitganligidan tuya sotib olib turib misrga borib turib o'sha sahobiyni topgan bir hadis uchun eshikni taqillatgan paytda haligi sahobiy chiqib turib sahobiyni ko'rib quchoqlashib ko'rishib keling ichkariga kiraylik deganda rasulullohdan bir hadis eshitgan ekansiz o'sha hadisni aytib de bering degan shuncha yo'ldan keldingiz ha to'xtang bir dam olaylik ichkariga kiraylik degan avval hadisni de ayting keyin kiramiz degan ekan chunki men shu hadisda balkim meni nojot topishligim shu hadisda bo'lishligi mumkin men buni bilmasdan oldin o'lib qolishdan qo'rqaman yoki siz o'lib qolishingiz mumkin menga aytishdan oldin degan hadisni aytgan keyin ichkariga kirgan shu hadis uchun shuncha joyga keldinizmi deganda de, shu hadis uchun keldim degan atayi tuya sotib olib turib bitta hadis olishlik uchun madinadan misrga borib turib hadis eshitib qaytib ketgan bir hadisni u kishini fahmini qarang agar meni oxiratimda nojot topishligim balkim shu hadisda bo'lishligi mumkin deb o'ylagan lekin hozir bizni kamchiligimizga qarasak qancha qancha narsalar bizdan o'tib ketyapti ilm to'lib toshib ketgan hamma joyda lekin qiziq joyi hech kimda ilm yo'q na bir qur'on o'qish bilamiz na bir ma'nosiga qiziqamiz uni na bir rasulullohni sunnatiga qiziqamiz ya'ni rohima robbik o'rgangan o'rganadi lekin nega biz shu narsalarga qiziqmaymiz alloh taoloni shariatini o'rganishlikka qiziqmaymiz mo'min kishi ollohni hakimun qobir deb iymon keltirgan odam bunaqa bo'lmaslik kerak albatta uni ortidagi hikmat sir asrorlarini bilishlikka harakat qilishlik kerak bilgan sari insonni yana ham iymoni ziyoda bo'lib boraveradi ho'p alloh taoloni hakimun qobir deb iymon keltirishlikni foydalaridan biri mana shu ollohni ism sifatini yaxshilab bilsa hikmatni haqiqiy ma'nosiga kishi yetib boradi ya'ni alloh taoloni ishlaridan mana shu hozir biz aytgan narsalardan agar yaxshilab bilib olsa hikmat ma'nosi o'zi nima ekanligini biladi ba'zi bir kishilar aksar odamlar hikmat degani yumshoqlik deb tushunadi ya'ni yumshoqlik yani muomala qilishlik murosayi madora deb tushuniladi murosayi madorani ham cheki bor u ham hikmat bilan bo'lishi kerak mirosa madora bu hikmat bilan bo'lishi kerak yumshoqlik o'rnida yumshoqlik qilishlik va shiddat o'rnida shiddat ishlatishlik bu hikmat bo'ladi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni va sahobalarni olloh taolo maqtagan paytda deb maqtagan ya'ni ular kofirlarga shiddatlik va o'zaro o'rtalarida deb mana bu hikmat bu hikmat degani biz o'zi hikmatni birinchi ma'nosi nima dedik bir narsani o'ziga mos joyga qo'yish dedik mos bo'lgan vaqtida mos bo'lgan narsani mos bo'lgan joyga qo'yishlik ya'ni keraklik narsani keraklik joyiga keraklik vaqtida qo'yishlik bu hikmat bo'ladi o'shani ilm bilan qo'yishlik hikmat bo'ladi bu narsa olloh subhanava taoloni ishida ham kovniy ishi bo'lsin ham ollohni shar'iy ishi bo'lsin yuz foiz alloh taoloni mana man shu ishlardagi hikmatini biz ko'ramiz sovg'a <coughs> beriladigan joyga qilich berishlik yoki qilich qo'yiladigan joyga sovg'a berishlik bu hikmatdan bo'lmaydi bir shoir aytadiki agar sen karimni hurmatga loyiq odamni hurmat qilsang uni podshoh qilgan bo'lasan ya'ni o'sha odamga loyiq joyga qo'ygan bo'lasan hurmatingni lekin pastkash odamni hurmat qilsang u pastkash odam haddidan oshadi hatto yang'oqni ham ustiga bitta tosh bilan urmagunizcha ichidagi mag'zini bermaydi hikmat o'shani kallasiga bir urish kerak keyin ichidagi mag'zi chiqadi har qancha pepaslab ovqalang ham u ichidagi mag'zini bizga chiqarib bermaydi bir tosh bilan bir, bir mazaglamaguncha mana bu narsa hikmat deyiladi demak hikmat deganda har bir narsani joy joyiga qo'yish masalan uyqu urgan paytda g'ishtlarni tergan paytida hikmat bo'lish uchun g'ishtlarni joy joyiga terish kerak bir qator qilib turib adolat qilyapman deb turib hammasini terib ketaversa u uy qulaydi u, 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 u. demak o'sha kerakli joy kerak bo'lsa butun g'ishtni sindirishga to'g'ri keladi hikmat taqozo koza qiladiki shu butun g'ishtni sindirish kerak ba'zi paytda bir xil joyga g'isht emas bitta kesakcha bir narsani tiqib qo'yish kerak bo'ladi mana shu narsa hikmat bo'ladi demak birinchi bizni de oladigan foydamiz hikmatni ma'nosini to'g'ri tushunamiz ya'ni hikmat deganda shiddat joyida shiddatli bo'lish va yumshoqlik joyida yumshoq bo'lish rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng yumshoq kishi edilar rasulullohni qo'lini ushlab o'tirgan odam rasululloh u odam qo'lini to'rt tortibolmaguncha rasululloh olmasdilar sunnati ishlari shunaqa edi rasulullohni rasululloh bilan yonma yon yurgan agar yuzma yuz bir kishi rasululloh bilan gaplashib tursa o'zi malollanib teskari qaramaguncha rasululloh unga qarab gaplashib turaverardilar endi yani sahobalar rasulullohdan haybatlangan endi rasulullohni shunaqaligini bilib yuziga qarab gapirib o'tiravermagan ular lekin rasulullohda mana shunaqangi bir xulq sohibdi kishi lekin o'shanday bo'lgan kishi joyi kelgan paytda g'omidiyalik bir ayol o'g'irlik qilgan paytda hamma odam shunga rahmlilik qilib o'shanga o'rtaga tushib shu ayolni qo'li kesilmasa bo'lardi bu ayol bilmay qilib qo'ygan bu ishini yoki bir juda sharafli odamda endi qo'lini kessak qanday bo'lar ekan buni nima qilsak bo'ladi deganda hech bir odam voy sizlar ollohni shariatiga teskari kelyapsizlarmi demadi hattoki usomat ibn zaydni oldiga kelib turib rasulullohga eng yaqin odam eng suyukli odam shu deb bilib usomaga kelib iltimos qilishdiki rasulullohga aytgin shuni qo'lini kesmaylik shu ayolni deb eng sharafli qavmdan ekan ham yana ayol kishi ekan usoma ham o'ylab ko'rmasdan rasulullohga borib ey rasululloh shu ayolni qo'lini kesmaylik degan rasululloh shunday g'azablandilarki ko'zlari yuzlari qizarib ketdi rasulullohni ey usoma sen ollohni hududidan bo'lgan hududlarda menga kelib turib o'rtakashlik bo'lyapsanmi ikkinchi e, bunaqangi holatda seni ko'rmayin dedilar sizlardan oldingi odamlar xuddi mana shunday bo'li halok bo'lib ketgan agar ularda bir sharafli odam o'g'irlik qilsa qo'lini kesishmay ollohni hududini bajarmasdi agarda oddiy odamlar o'g'irlik qiladigan bo'lsa uni qo'lini kesishgan mana shu narsa ularni halokatga uchratdi mana bu shiddatni ko'ring rasulullohni shiddatini oldida hech kim turolmas edi hatto urush maydonlarida rasulullohni o'rab himoya qilib turgan sahobalar shiddat bo'lgan paytda rasululloh bilan himoyalanib qolgan ya'ni urush qattiq bo'lgan paytlarda rasululloh bilan himoyalanardik deydi sahobalar bu narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam yumshoq kishi edilar lekin joyi kelganda shiddatli edilar mana bu, bu hikmat bo'ladi hikmat degani doim kechirimli bo'lishlik kechir <laughs> faqatgina islom bu samohatga buyuradi islom otangni o'ldirganga onangni ber bu yuzingga ursa chap yuzingni tutib tur oki o'ng yuzingga ursa ko'ylagimni so'rsalar to'nim yechib beraman chap yuzimga ursalar o'ngim tutib turaman degan narsa bu yaxshi narsa lekin shu bizga aslul asil bo'lib qolishligi dinimizni aslisi hayotimizni manhaji shu bo'lib qolishligi bu bunaqa emas bu ikkinchisi foydasi ollohni shariatiga ergashishlik chiqadi alloh taoloni hikmatliligini bilgandan keyin ollohni shariatiga odam ongli bo'lib turib ergashadi nima uchun shariatga odamlar yurmaydi chunki uni hikmatini bilmaganligi uchun o'zi ko'pchilik odamlarda bor bo'lgan muammo yaxshilikni xohlaydi odamlar o'rtasida adolat bo'lsin deydi lekin shu adolat ollohni shariatida ekanligini bilmaydi nima uchun hozirgi masalan sunnatlarga amal qilishlikka odamlar qarshi chiqadi teskari chiqadi oddiy mahram nomahramchilik masalasida uyda yashab yurgan paytlarida ha o'zingnikiku endi begona qilib yubormagin o'tir sal ro'molingni bundayroq o'rab o'tir oldida qarindoshing bo'ladi seni ammangni o'g'li bo'ladi bu seni o'shanga uylansa bo'ladi hammasini o'g'liga shunda otasi majburlab o'tqizib qo'yadi yonma yon bu mehr oqibat paydo bo'lsin bularni o'rtasida erta men o'lib ketganimdan keyin bir birlarngni tanimay yurmagin bu nima qilyapti bu olloh nima degan bu nima qilyapti lekin niyati nima niyati yaxshi maqsadi yaxshi sababi shariatni hikmatini bilmaganligi uchun agar shariatdagi hikmatni bilsa shu narsa foyda silay rahm yaxshi lekin silay rahimni rahim o'zini joyi bor o'sha joy joyiga qo'yishlik hikmat bo'ladi silay rahm qilaman deb turib harom bo'lgan narsa bilan qilinmaydi odamlarda mana shu muammo hikmatni tushunmaganligi uchun bitta narsani qilaman deb turib bitta narsani bajarmaydi bir mustahabga amal qilaman deb turib ota onasini yuziga oyoq qo'yadi bolalar o'zi qarayotgan bo'lsangiz mustahabga o'sha mustahabga ham amal qilib bu fa vojibga ham amal qilishlik jamlashlikni iloji bor bo'lgan joyda hikmat ishlatmasdan sunnatga amal qilaman deb turib bir joyni buzib chiqadi buni sababi nima uchun hikmatni bilmaganligidan demak ikkinchi foydasi mana shuni beradi uchinchidan hikmatni bilgandan keyin biz bilam, bil... ish, ish i aniq tushunib yetamizki olloh taolo hech kimga zulm qilmasligini vada olloh taolo hech kimga zulm qilmaydi agar qilingan ish zarra misqolichalik yaxshilik qilgan bo'lsangiz ham osmonlarda yerlarda bir toshni qarzanglar toshlarni ichida qolib ketgan bo'lsa ham o'shani qiyomat kuni olib kelib taroziga tashlanadi kim zarra misholichalik yaxshilik qilsa javob beradi kim zarra misholichalik yomonlik qilsa u javob beradi biz bilamizki aniq bilamizki olloh subhana va taolo hakimun xobi bo'lgan zot bu zot hech qachon zulm qilmaydi odamlarni muammosi ana shu ollohni zulm qilishlikda vayazubillah guma, yomon gumon qiladi allohga bo'lgan gumonlari yomon gumon mana shu uchun ham ular shariatni qabul qilmaydi biz yuqorida aytgan edikki oldin darslarimizda johiliyatni rukunlaridan to'rttasi ruknul jahiliya shulardan biri zonnul jahiliya bo'ladi jaholat paytidagi gumon bu mana shu to'rtta narsadan bittasi bir jamiyatda bo'lsa o'sha jamiyat umuman ko'karmaydi u jamiyat umuman isloh bo'lmaydi agar uni hammasi bo'lsa nima qilasiz keyin shulardan biri ollohga yomon gumon qilishlik ayni shu rasululloh payg'ambar bo'lib kelgan paytlarida makka mushriklarda bor bo'lgan kasallik edi bu bu hozirgi kunda bizni odamlarimizdagi bo'lgan narsa shu olloh taoloni zolim deb o'ylaydi subhana va taolo ya'ni alloh taolo bizga payg'ambar yuborib bizga kitob tushirgan paytda zulm qilgan ekan men ollohdan ko'ra rahmliroqman deb turgan bo'ladi o'sha odam o'zi tili bilan aytmasa ham lekin holat tili bilan shuni ko'rsatadi go'yoki u ollohni zolimlikda ayblab o'zini xalqparvar mehribon hammaga yaxshilikni xohlaydigan bir insonman deb ko'rsatadi aslida de bu odam alloh la'natlagan eng kasob odam bo'ladi kimda kim agar kim, alloh taoloni mana shunday gumon bilan gumon qilsa bu yazubilla uni oqibati nihoyat darajada yomon narsalarga olib keladi biz buni yuqori darslarimizda oldin darslarimizda aytgan edikki bu zonnul jahiliya johiliyat paytini gumoni bu ollohga bo'lgan gumonlari mana shu darajagacha olib keldi demak ollohni hakimun xobir deb bilgandan keyin bizda bir ilm paydo bo'ladiki alloh taolo zulm qilmas ekan alloh taolo hatto zulm qilishlikni o'ziga harom qildi va odamlar o'rtasida zulm qilishlikni harom qildi falau alloh taolo aytdiki men o'zimga zulmni harom qildim men o'zimga zulmni harom qildim sizlar o'rtalaringda buni harom qildim bir birlaringga zulm qilmanglar dedi alloh taolo bu hadis qudusiyda demak robbimiz hech qachon zulm qilmaydi inshaalloh bu suhbatimizni davomi bor vaqtimiz oxiriga yetib qoldi e, keyingi darslarimizda hali buni davom ettiramiz ba'zi bir narsalarni aytishimiz kerak edi alloh subhanava taolo bizga hammamizga foydali ilm bersin foydali ilmga amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin alloh taolo darslarimizga baraka bersin an la ilaha illa va ilayk